Ijtimoiy tarmoqda kuzatayotgan hamyurtlar 2025-yil 9-may sanasida Oltiariqqa keldik. Oxinjon Madaliyevni choyxonasining tevasidamiz do'stlar. Akamizga vandirka to'lib beruvdi. Quvalilardan cho'chiyman uka deb uydan olib ketuvdi. Mana aka o'rik qalay. O'riga gap yo'q aka. Mana hozir keldik, mana xudo xolasa. Alloh rozi bo'lsin. Ulkayli mana sizdan olib keluvdim. Haqiqatda unisi bu dedi, bunisi bu dedi. Lekin mana ko'ringlar. Allohning mo'jizasi. Ulkayli ekilgan o'riklar. Mana o'riklarni mana bismillahirrohmanirrohim. Aka, rozi bo'lasiz. Do'stlar, vandirka qilish o'rigi bo'lyapti. Eng ertaki o'rik bu ham. Mana akamizga boqqa berdik. Xudo xolasa hozir ham bir 20 gektalik maydonimiz bor aka. Chunki bizga yozyapti-da, biz quvaylarga ishonmaymiz. Ko'chatda aldiydi deb ko'pchilik savollar tug'ilyapti. Hozir biz endi bir ikkita yer maydonimiz bor. Shuni ko'ring. Ko'chatga zakalatib beraylik degan uchun akamiz oldiga keldik mana. Akam sahna qilib gap yo'q omila aka. Aytganimizga chiqdi. O'tgan ekilgan o'riklar. Hozir yana bitta joyga boramiz. Bilek berganmiz. Akam 5 gektar maydoniga qilib berganmiz. U ham ekkan yili qilibdi. O'sha bir kelib ko'rib keting deyapti. Bismillahirrohmanirrohim. Xudo xolasa. Ko'chatlardan ko'paytirib bo'lganmiz. Bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Xudo xolasa mana mevani olganini ko'rsatib qo'ying. Do'stlar, gulshanba mulko'liklar. Sog' bo'linglar, mehnatga rak bosib qo'yamiz bizni kuzatish uchun. Bitta podpis qilib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ha.